Так, ассаламу алейкум, хурматли участникларимиз, трейблейзерimizга Tailanddagi trailblazerimizni bilasizlar, prashivkasi amerikanskiy bo'ladi, anglizcha. Biz ham uni prashivka qildik, rusifikatsiya, ya'ni rus tiliga o'girdik. Tablosini ko'ryapsizlar, hammasi ruscha, hammasi tushunarli holda ko'rsatilyapti, plus monitorni ham ko'ramiz. Так, masalan, telefonga kiramiz, ko'rsatdik. Har bitta so'z, hamma narsa prashivka, короче, rusifikatsiya qilingan bu mashinaga. O'zi angliski bo'ladi. Так, litsenziyasi, garantiyasi o'chib ketmagan holatda biz sizga garantiya asosida prashivka qilib beramiz. Bu narxi $70 qilib qo'ydik. Historiyadan ham ko'rasizlar, обязательно men rasmga tushirib va opisaniyasiga ham yozib qo'yaman. Trailblazer taholagi $70 prashivka garantiyasi bilan birga. Plus при этом mashinaning garantiyasi o'chib ketmaydi.